Suvni tejab hosildorlikni oshirmoqchimisiz? Unday bo'lsa, zamonaviy xalqaro standartlar talabiga javob beradigan innovatsion irrigatsion uskunalardan foydalaning. Tomchilatib va yomg'irlatib sug'orish tizimlari. Real texnik muhandislik. Tur doirasida Getafe Alaves, Mallorca Valencia va Levante Elche bo'lib o'tdi. Shu 3 o'yinning barchasida tashkilotlar ko'rsatildi. Jamoalar birga umuman bu turni Levante jamoasi boshlab berdi. Elchega qarshi o'yin orqali mavsumning eng omadsiz jamoasi bo'lib turgan Levante bor yo'g'i 2 ta g'alaba qayd etgan Levante 3-chi g'alabasini o'z uyiga chiqardi. 3-0 sonida Elcheni taslim etgan holda Morales va Benitoslar faolligi jamoaga g'alaba keltirdi. Elche esa qizil kartochkadan keyin yana bitta gol qo'yib yubordi. Keyin esa Mallorca Valencia o'rtasidagi o'yin bugun bo'lib o'tgan bahs Mallorca jamoasi o'z uyida Valenciani qabul qildi va Gabriel Paulista tomonidan kiritilgan edi. Ammo o'yinda ko'rdikki, Mallorca juda faol ko'rsatdi va o'sha mag'lubiyatga nola berdi. Getafe Alaves o'yini hisobdagi jangovar durang. Umuman Getafe ishtirokidagi barcha o'yinlar juda qiziqarli bo'ladi, gollarga boy. Nafaqat gollarga, balki vaziyatlarga ham, urush janjallarga ham boy bo'ladi. Misol uchun, aynan Atleticoga qarshi bahsda ham Getafe 4-3 hisobida mag'lub bo'lgan va holanki uchrashuvning so'nggi daqiqalarigacha shuncha hisobni qayd etayotganda, ya'ni g'alaba qozonayotgan edi. Getafe Alavesga qarshi uchrashuvda 32 daqiqada bir kishi kam bo'lib qoldi, qo'llangan kartochka oldi. Keyin esa birinchi bo'limda Alaves g'alaba qozonib uladi. Ikkinchi bo'limda esa Getafe 2 ta, Alaves 2 gol kiritdi va hisobni qayd etdi. Rayo Real o'yinida esa 83-daqiqada Benzema jamoasining yagona golini oldiga va bugungi kunni La Ligadagi kunni yakunlab berilgan uchrashuv bir necha daqiqalardan keyin start oldi. Bambo Metropolitano o'yingohi shunday chiroyli zamonaviy shu ham men oxir-oqibat boshqa qarorlarga qo'shimga to'g'ri keldi va quyi divizionda bo'lsa ham o'ynashim kerak degan fikrga keldim va Sheffield Unitedni tanladim. O'sha paytda Brian Robson bu klubni boshqarardi. Men esa 27-28 yoshlar atrofida edim va Shotlandiya terma jamoasida o'ynashim uchun ham men o'ynama natijaga ega bo'lishim kerakligini tushundim. Men 28-29 yoshlarimda iloji boricha ko'proq o'yin o'tkazishga harakat qildim. Hozirda men ishlayotgan joy menga juda ham yoqadi. Bu shunday klub, juda ko'plab muxlislari bor. Bu klub muxlislari ham xuddi Hearts klubining muxlislariga o'xshashadi. Biz ular uchun qulaylik yetkazib berishga harakat qilamiz. Bu klub Shotlandiyaning 4-ligasidan boshlab ko'tarilib kelyapti. Keyinchalik Premier Liga, Championship, 1-liga va 2-ligada o'ynadi. Edinburgh City jamoasi hozir juda to'g'ri tizimda ishlamoqda. Bizning asosiy maqsadimiz Shotlandiyaning 1-ligasiga ko'tarilish.
birinchi divizionga chiqish. Men futbolchilik paytimda ham eng asosiy maqsad qilib o'z oldimga eng yuqori darajada o'ynashni maqsad qilib qo'ygan va murabbiy sifatida ham hozir o'z oldimga qo'ygan maqsadim mana shu. Bizning tarkibimizda yosh futbolchilar ko'p. Men o'zim ham Voleybolga 12 yoshdaman va hali ko'p narsani o'rganishim